multiline bilan tanishib chiqqanimizdan keyin bu darsimizda biz ish jarayonini tezlashtiruvchi ba'zi bir foydali demak bilimlarni o'rganamiz bularni biz bir liyfhak desak ham bo'ladi demak mana shu darslik uchun maxsus bir ro'yxat qilib chiqdim mana shu ro'yxat bo'yicha demak foydali ish jarayonini tezlashtiradigan demak komandalarni o'rganamiz birinchisi deylik bizda bir nechta avtokad oynasi ishlayapti biz mana bunda turibmiz misol uchun keyingisiga o'tish uchun mana buyoqdan мышкani olib borib o'tishimiz mumkin yoki bo'lmasam klaviaturadan controlni bosib turib tabni bosadigan bo'lsam bir marta keyingisiga o'tadi misol uchun yana bir marta bossam keyingi oynaga va shu ko'rinishda biz e, mana shu ish maydonlaridan biridan biriga o'tib ishlashimiz mumkin misol uchun control tabni bosdingiz biron bir faylga demak ishladiz oldingiz va bunga o'tib uni yana olib kelib ya'ni control c control v biz o'tgan darslarda ko'rgandik misol uchun mana bu uh, fayldagi biron bir chizmani olish kerak bo'lsa belgilab control c bu yoqqa o'tib control v qilib tushirishimiz mumkin A, keyingisi misol uchun bizda bitta to'rtburchak bor to'rtburchakni ustiga bitta bosdim misol uchun biron bir nuqtasidan belgiladim pastki o'rta farqi yo'q belgiladim sal tortib turib probelni bitta bosadigan bo'lsam to'g'ridan to'g'ri doğru biz mana shu move komandasini ishga tushiramiz misol uchun yana belgiladim ikki marta probelni bosadigan bo'lsam biz buni yani demak rotate komandasini ishga tushirib aylantirishimiz mumkin aynin o'sha belgilagan o'qimiz bo'yicha yana belgiladim uch marta probelni bosadigan bo'lsam bir ikki uch biz buni demak skaleda -de, katta kichik qilishimiz şey mumkin deylik biru ikki deb yozadigan bo'lsam mana shuni demak biru ikki barobarida kattalashtirishimiz mumkin bo'ladi yana belgiladim misol uchun controlni bosadigan burs bo'lsam mana shu nuqtasidan biz uchburchak shaklida buni o'zgartirishimiz mumkin agar ikki marta bosadigan burs bo'lsam kontrolni aniqroq birinchisi uchburchak keyingisini bossam e, mana shu liniyani biron bir radius ko'rinishiga keltirishimiz mumkin belgiladim uch marta bosadigan bo'lsam demak o'zini tortib uchburchak yoki mana bu ko'rinishda o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi keyingisi misol uchun bizda bitta proyektimizni ichida bir xil ko'rinishdagi bir qancha demak chizmalarimiz bor ana o'shalarni hammasini bittada qanaqa belgilashimiz mumkin bizda bu tri d maxda select similar degan komanda bor edi bu narsa avtokatda ham bor misol uchun mana bundan bizda bir nechta misol uchun ikkita dona bor hozir mana shu proyektimizni ichida belgilayman o'ng tarafni bosib select similar deb bosadigan bo'lsam xuddi shunga o'xshagan boshqa yana bitta chizmani biz bir vaqtni o'zida belgilashimiz mumkin bo'ladi bu ayniqsa katta loyihalarda juda ham qulay misol uchun siz uh, katta loyihada bitta narsani bir xil qilib ko'piya qilib chiqqansiz lekin u narsada nimadir yani xatolik ketdi endi o'shani hammasini olib qolib o'zini olib qolib ishlamoqchisiz ya'ni o'sha xatolikni o'zgartirmoqchisiz ana o'sha holatda belgilaysiz uh, Select similar deydigan bo'lsak mana shu endi ikkalasini biz belgilab olgan bo'lamiz endi buni ikkalasini mana shu proyektimizni ichidan ajratib olish uchun faqat shuni o'zini olib qolib ko qolganini bekitib turish uchun bu narsa 3D ham bizda bor edi o'sha hide selection hide and selection degan komandalari bor edi o'sha şey narsani ishga tushirish uchun avtokatda belgilangan holatida o'ng tarafdan bosamiz bosganimizdan keyin bizada mana izolate degan komanda bor birinchisini bosadigan bo'lsam faqat shuni o'zini ikkalasini olib qoladi rolikni mana ikki marta bosib yuborsam ko'rishim mumkin bundan boshqa hech qanaqangi chizma yo'q va misol uchun bu chizma bilan nimadir ish qildik yana bittasini belgilaymiz o'ng tarafni bosib izolatedan misol uchun end object isolation, ya'ni mana shu berkitib turishni tugatish degan ma'noda bosib bosibyuboradigan bo'lsam yana hammasini qo'yib yuboradi endi yani buni o'zini bekitib qo'yish kerak bo'lsa belgilayman hide object bosadigan bo'lsam buni vaqtinchalik mana shunaqangi bekitib turishimiz mumkin bo'ladi yani endi siz mana shu proyektda ishlayapsiz A, bu yoqda juda judayam ko'p chizmalar bor qaysidir chizmaga yaqinlashish kerak bo'lsa buni biz mana shu rolik orqali yaqinlashishimiz mumkin yoki bo'lmasam biz probelni bosadigan bo'lsak mana shu zoom komandasi ishga tushadi mana shu kursorimiz o'zgardi biron bir kerakl nuqtaga chap taraf bilan bitta chizib chizan bo'lsak ana o'sha joyni biz bittada yaqinlashtirib olishimiz mumkin misol uchun ko'p chizmalar turibdi z probel mana shu kerak nuqtani chizib yuboradigan bo'lsam o'sha joyni o'zini bittada yaqinlashtirib beradi endi misol uchun bizada тri d maxda save selected degan komanda bor edi misol uchun bizda mana shu ikkita chizmamiz bor ya'ni mana shu ikkita kроватni chizmasi bor biz mana shuni o'zini u proyektni ichidan alohida saqlab qo'yishimiz mumkin buning uchun demak mana yani, shuni ikkalasini belgilaymiz belgilaganimizdan keyin biz uh, insertga o'tamiz uh, insertda mana bu uh, right block degan joyda o'zi yani, mana shu create blokda turishi mumkin o'sha create blokda turgan holatida siz buni belgilab ichkariga o'tib right block deymiz va kerakli joyga buni misol uchun yozamiz deylik kровать deb yozdim seve deb adresini ko'rsatgandan keyin ok deydigan bo'lsak biz mana shu uh, krovaтni alohida o'zini saqlab qo'ygan bo'lamiz misol uchun mana plyusni bosib uh, demak controlni bosib oni uh, bosadigan bo'lsam ya'ni biron uh, bir open uh, oynasini ishga tushirishimiz mumkin bu holatda mana yani krovatni belgiladim open deydigan bo'lsam ko'rishimiz mumkin mana shuni o'zini alohida bizada saqlab qo'ygan bo'ladi faylni saqlab qo'yaman endi ba'zi bir holatlarda avtocatda ishlayotganingizda bu ko'pgina avtocat versiyalarida mana shu bir kamchiligi bor siz ishlaysiz lekin misol uchun biron bir ko'rinishda yaqin kelganingizdan keyin mana shu mishkani o'rtasidagi rolikni aylantirsangiz fayl bu chizma uzoqlashmay qoladi ya'ni mana shu ko'rinishda qotib qoladi faqat oldinga yaqinlashadi lekin orqaga qarab buni uzoqlashishi iloji bo'lmay qoladi bu holatda biz ya'ni o'sha yaqinlashib qolib keyin orqaga qarab uzoqlashmasa nima qilamiz demak biza view panelini demak bu ko'rinishda yo'q mana bu joyga kelamiz va show menu barni yoqib qo'yamiz yoqqanimizdan keyin buni ichidan viewga kiramiz viewda de, bizada de, hmm, demak zoom degan mana bu bo'limi bor zumdan biza minus ya'ni out zoomni tanlaymiz ko'proq bosib yuborishimiz kerak o'sha o'zimizga kerakli qaysidir masofagacha uzoqlashib olsak keyin bemalol yana bu chizmamizni yaqinlashtirib uzoqlashtirishimiz mumkin bo'ladi endi bu panel yana kerak bo'lmasa biz buni mana bu ko'rinishda o'chirib qo'yishimiz mumkin endi ba'zi bir komandalar bor misol uchun ularni tezroq olish uchun deylik mana bu tepadagi komandalarni tezroq olish uchun klaviaturadan altni bosadigan bo'lsak ularni mana bu sonlari chiqadi misol uchun alt birni bossam mana shu birinchi demak komanda ishga tushadi deylik alt ikkini bossam bizada mana shu open file komandasi ishga tushadi yoki mana bu joydan biza more commands degani bor o'sha yerdan biron bir o'zimiz ko'p ishlatadigan komandani mana mana shu yerga yig'ib ketishimiz mumkin va ularni soni bo'ladi deylik Zoom'dan. mana shu zoom out ni mana shu komandaga joylashtirib qo'yaman hozirgi ya'ni qidirib topgan zoomimizni mana shu joylashtiramiz zoom out ni tanladim va buni sichqonchaning chap tarafini ushlab turib qo'yib yormasdan olib kelib mana shu joyga joylashtiraman x ni bosib mana bundan tepadagisini bosib yuboramiz endi alt ni bossam manga zoom out ga 7 yettinchi komandani berdi bu degani biz alt 7 ni bosadigan bo'lsak mana shu zoom out ishga tushadi juda ham qulay uslublardan bittasi siz bu komandaga mana shu tepa qatoriga xohlagan mana bu instrumentlardan joylashtirib chiqishingiz mumkin va alt bilan o'sha sonni bosadigan bo'lsangiz bittada -e shu instrumentni olishingiz mumkin bo'ladi endi misol uchun deylik biz de, mana bu ko'rinishda line chizamiz o'ng tarafni bosib buni enter qilamiz va o'ng tarafni yana bitta -e bosadigan bo'lsam bo'sh holatda bizada mana bu demak menyu chiqadi lekin biz shunaqa nastroyka qilishimiz mumkinki agar bu siz uchun qulay bo'lsa bu nastroykani qiling agar qulay bo'lmasa o'chirib qo'yishingiz mumkin deylik o'sha liniyani chizib bo'lgandan keyin bitta probelni bosganda ham biz bunga o'tishimiz mumkin o'zi aslida lekin sichqonchani o'ng tarafini bosganda ham o'sha komandaga o'tib olish uchun biz optionsga kiramiz optionsga kirgandan options keyin user preferencesdan mana bu right click customize castomizationga kiramiz va Uh, mana buni tak right click uh, mana buni demak yoqamiz apply ni bosamiz okay deymiz endi bitta line oldik chizamiz uh, demak probel bilan to'xtatdim o'ng tarafni bossam yana o'sha oxirgi komandaga o'tadi probel bilan to'xtatdim o'ng tarafni bosib chizadigan bo'lsam uh, o'sha komandaga o'tadi endi buni albatta yana qaytaraman probelni o'zida ham olishimiz mumkin agar bu noqulaylik tug'dirsa ya'ni o'ng tarafni bosganda o'sha chiqadigan menyu chiqishini xohlasangiz yana buni optionsdan, demak buni pastga o'tkazib qo'yish kerak bo'ladi va bugungi darsimizda yana bir demak bloklar bilan bog'liq juda ham qiziq blokimiz bor mana shu eshik bloki shu bilan bir yaqindan tanishtirmoqchi edim ya'ni siz pпланировкаlar qilganingizda albatta unga mana shu eshik proyomlariga eshikni mana shu blokini qo'yib ketishingiz kerak bo'ladi chunki biz ə, bu proyektimizda eshik qaysi tarafga ochilayotganini ko'rsatib berishimiz kerak buning uchun mana shu blokni o'zingiz alohida saqlab qo'yib o'z ishlaringizda bemalol ishlatishingiz mumkin buni bir xususiyatlari bor misol uchun mana shu blokni belgiladim mana bu joyga bosadigan bo'lsam biz bu eshikni qaysidir gradusda ochish demak komandasi bilan berishimiz mumkin deylik bu 90 gradusda ochilgan eshik bosadigan bo'lsak mana eshigimiz 90 gradusdagi ochiq eshik holatiga keladi misol uchun belgiladik Close closetni bosadigan bo'lsak bu eshikni yopib qo'yishimiz mumkin odatda mana shu 45 60 gradusda beriladi endi agar eshikni biz bu bi yoq -oh tarafga ochiladigan qilmoqchi bo'lsak unda mana bu strelkani bosishimiz kerak agar ochilish tarafini o'zgartirmoqchi bo'lsak mana bu strelkani bosishimiz kerak bo'ladi endi buni biz o'zimizni biron bir razmerimizga to'g'rilamoqchi bo'lsak deylik ko bizani eshik proyomimiz bundan katta deydigan bo'lsak bemalol o'sha scale ni olib turib buni belgilaymiz o'ng tarafni bosib mana bu joyga kelamiz va r er probelni bosib bitta bu yoqqa chap bosaman bitta bunga chapni bosib o'sha kerakli proyomga buni kattalashtirib qo'yishim mumkin bo'ladi agar sizda ikkitalik eshik bo'ladigan bo'lsa u holatda uni yarim razmerini olishingiz kerak bo'ladi deylik misol uchun bir oltmish проеm bo'lsa odatda ikkitalik eshiklarga bir oltmish pпroyom beriladi bu holatda siz miror yordamida buni bemalol f sakkizni bosib qo'yaman miror qilib bittasini deylik yopib qo'yadigan bo'lsak bizada ikkitalik eshik chizmasini bergan bo'lamiz demak aziz o'quvchilar bugungi darsimizda biz avtokatda ish jarayonini tezlashtiruvchi ba'zi bir bilimlarni o'rganib chiqdik albatta buni siz o'ziz mana shu o'rgangan bilimlarimizni o'ziz qaytarib mana shu amalda bajarishingiz kerak bo'ladi va yana bir marta eslataman avtokatda o'zi umuman mana shu sohaga kirib kelar ekansiz har doim harakat qiling mana shu klaviaturada ishlashga harakat qiling o'sha boshida bu to'g'risi aytgandik o'nta barmoqda yozishni o'rgatadigan dasturlar bor har xil ularni nomlari ularni shaxsan o'zim o'tganim bu solo na klaviatura degan bir dastur bor o'sha dastur orqali agar siz o'sha o'nta barmoqda yozadigan texnikani o'rganib olsangiz bu ish jarayoningizda tezlikka juda yam zo'r foyda beradi demak darsimizni shu joyda to'xtatib keyingi darsda yana davom etamiz